Moşullarımıza ge, kırlendi gençler hazırla ge, bir boşuna çöntürü tamam. Bunu bahanfür ge, sit kele koyu bir epe, radyatörde oğlu yangi moşun, indi radyatör tabdala koymazlı üçün. Sit kele takıl etdi, doğru rejimli. İki de gazdal okuda, benzinli okuda işledi ge, programımızı, yani ekosport programımızı öz bir epe. Ondan taşkarı, cruise control, multimedia, avtozapus kızmatlarını yakı bir epe. O zaman rulla ge, itibor bir asıl, ammaz idealini çıkıptı. Bu Samarqanddan keyin akamizning ishlari xuddi shu tartibda qilinibdi. Relilar qo'yilgan, ekosport programmasi, korobka motor programma qilinibdi. Undan tashqari bu yerdikini ham rullarini yechib olganmiz. Rullariga knopkalarini joylashtirib, hamma ishlarini biratulasiga bitirib beribmiz. Undan ham tashqari akamiz Buxorodan kelibdilar bizni kuzatib. Bu yerdagi Yevropa gaz propanda propanga moslab programmalarını qirdik, undan tashqari cruise kontrollarini, multimedialarini, avtozapuslarini, tabloda kod 21-22 raqamlar, xullas shunaqa raqamlarni o'chirib berdik. Hozir gazni regulirovkalarigacha to'g'rilab berdik. 4-chi pakalina Yevropa gaz gazni quydirishgan propandi sraz to'g'ri bizni oldimizga olib kelishdi. Hamma ishlarini chiroyli qilib bitqizib berdik. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, o'zimizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Boshqa viloyatlardan keladigan akalarimizga skidkalarimiz, chegirmalarimiz bo'ladi. Abjadni ishlarini ko'ngildek qilib bitirib beramiz. Buzilib qolmasligiga, ertaga kunda o'zgarib ketmasligiga javob beramiz. Bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.